hamda Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, spravkalar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma, Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Diqqat, tezkor xabar. Rossiyada o'zbekistonlik yosh yigit qamalib ketdi. Assalomu alaykum qadrli mehmon. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpisyasiya tugmalarini bosib qo'ying. 18 yoshli O'zbekiston fuqarosi Vladivostokda piyoda bilan bo'lgan zo'ravonlik mojarosi uchun 5 yil qamoq jazosini o'taydi. Yigit shaharda taksi haydovchisi bo'lib ishlagan. Hujum 2025-yilning noyabr oyida sodir bo'lgan. Sud ma'lumotlariga ko'ra, janjal paytida taksi haydovchisi mashinasining yukxonasidan tayoq olib, raqibining boshiga kamida 3 marta urgan. Rossiyalik erkak boshidan jiddiy jarohat olgan. Hodisadan so'ng haydovchi Primoryedan qochib qutula olmagan va Kemerovo viloyatida qo'lga olingan. Sud ayblanuvchini umumiy ta'til koloniyada 5 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Qamoq jazosidan tashqari muhojir jabrlanuvchiga ma'naviy zarar uchun 1 million rubl miqdorida kompensatsiya to'lash ham kerak. O'zbekistonda KAMAZ xalqaro avtomobilsozlik maktabi ochilishi kutilmoqda. O'zbekiston migratsiya agentligi Rossiyaning KAMAZ kompaniyasiga Navoiy viloyatining Xatirchi tumanida qo'shma ta'lim markazi tashkil etishni taklif qildi. Loyiha amalga oshsa, maktab bitiruvchilari KAMAZ zavodida to'g'ridan-to'g'ri ishlash huquqini beruvchi hujjatga ega bo'lishlari mumkin. Shuningdek, o'quvchilarga nazariy bilimlarni mahalliy texnikumlarda olib, amaliyotlarni to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqarishda o'tash imkoniyati yaratilishi kutilmoqda. 1 sentyabrdan boshlab Rossiyada chet ellik talabalar uchun nimalar o'zgarmoqda? Yangi o'quv yili oldindan ta'lim muassasalariga o'qishga kirgan va o'qiyotgan talabalarga nisbatan qo'llaniladigan Rossiya migratsiya qonunchiligi qoidalari eslatildi. Qolish muddatini uzaytirish. Chet el fuqarosi o'qish muddatini, shartnomasini imzolagan bo'lsa, ta'lim muassasasi uning Rossiyada qolish muddatini uzaytirishi shart. Buning uchun universitet talabaning qolish muddati tugashidan kamidan 20 kun oldin Ichki ishlar vazirligining mahalliy bo'limiga so'rov yuborish kerak. Agar chet el fuqarosi o'qishdan chetlashtirilsa, ta'lim muassasasi Ichki ishlar vazirligiga xabar berish shart. Bu chetlashtirish to'g'risidagi buyruq chiqarilgan kundan boshlab 3 kun ish kuni ichida amalga oshirilishi kerak. Rossiyaga kirgandan so'ng xalqaro talabalar migratsiya uchun yashash joyida ro'yxatdan o'tishlari kerak. Agar talaba universitetga tegishli yotoqxonada yashasa, ta'lim muassasasi mezbon sifatida bo'ladi. Bu holda universitet talabani ularning kelishi haqida уведомление yuborish uchun javobgardir. Moskva va Moskva oblasti uchun yangi qoidalar. 2026-yil 1 sentyabrdan boshlab Moskva va Moskva oblastidagi ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan chet ellik talabalar uchun migratsion ro'yxatdan o'tkazish qoidalari o'zgaradi. Agar talaba Moskva yoki Moskva oblastida joylashgan ta'lim muassasasiga tegishli yotoqxonada yashasa, xorijiy fuqaroning yashash joyida kelishi haqida уведомление berish talab qilinmaydi. Chet ellik talabalar hujjatlarini rasmiylashtirish muddatlari haqida oldindan o'z ta'lim muassasalarida tekshirib turishlari va Rossiyada qonuniy qoidalarni kuzatib borishlari muhimdir. Rossiyada ishlab yashab yurgan do'stlarimizga bugun 3 ta muhim xabarni aytaman. O'zingizlar baho beringlar, videoni oxirigacha ko'ringlar va kommentariyalarda izohinglarni qoldiringlar. Birinchi mavzu. 1 yanvar 2027-yildan boshlab agar siz Rossiya mamlakatiga o'z farzandingizni olib kelayotgan bo'lsangiz, farzandingiz uchun patentining yarmini, ya'ni 50% to'lashga tayyor turing. Yangi qonun o'sha kuchga kirmoqda, hali tasdiqlangan yo'q, lekin kutilyapti. Ya'ni siz 10 ming rubl oyiga hozirgi kurs bilan, hozirgi narx bilan patentingizga to'layapsiz. 1 yanvar 2027-yildan boshlab o'sha 10 mingda 5 mingni farzandingiz uchun to'laysiz. Agar ota-ona bo'lsa yoki onasi yoki otasi buni o'zaro hal qilasizlar. Ikkinchi mavzu. Juda ko'p berilayotgan savollardan bittasi, siz reyestrga tushdingiz va O'zbekistonga 3 oy yurib keldingiz. Reyestr ochiladimi? Yo'q, reyestr ochilmaydi. Qachonki sababini bilib, uni обжаловать qilib ochirmagingiz. Agar patentingiz annuliron bo'lib reyestrga tushgan bo'lsangiz, 1 yil kalendarni yilda aylantirib kelasiz, patentingiz annuliron bo'lgan kundan boshlab. O'shandan keyin patent olasiz va avtomatik reyestringiz ochiladi. Agar boshqa sabablar bo'lsa yoki baza ошибкасы bo'lsa, обжаловать qilishga iloji bo'lsa, MVDga borib заявление yozasiz yoki Gosуслугaga yoki MVDning ofitsial saytidan 30 kun ichida reyestringiz ochiladi. Uchinchi mavzu. Juda ko'pchilikni boshini og'ritayotgan Zolotaya korona yoki shunga o'xshagan mikrozayomlardan qarz olib, yopolmay yurganlar. Siz uyga ketishdan oldin juda ko'pchilikda o'zi uyga ketayotgan paytda shu narsalar aqliga keladi, boshqa payt yuraveradi. Uyga ketishingizga oz qolgan va siz qarzingizni to'lamoqchisiz. Qarzingizni to'ladingiz onlayn Zolotaya koronaning o'zining saytidan, lekin судебный приставdan sizning qarzingiz yo'qolmayapti. Nima qilish kerak? Zolotaya koronadan to'lagan chekingizni, kvitansiyangizni elektronniy skachat qilib olasiz va судебный приставni ofitsial saytiga yuklaysiz va yuborasiz. Shundan keyin 2-3 kunda shtafingiz yo'qoladi. Shunga o'xshagan sizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar va
Rossiyadan qayta olmayotgan o'zbekistonliklarga murojaat. Rossiyada og'ir moliyaviy ahvol yoki boshqa murakkab vaziyat sabab O'zbekistonga qayta olmayotgan fuqarolarga yordam ko'rsatiladi. Bu haqda Migratsiya agentligi xabar berdi. Agentlikning Rossiya Federatsiyasidagi vakolatxonasi va hududiy vakillari murojaatlarni 24/7 rejimida qabul qilmoqda. Qayd etilishicha, har bir murojaat alohida o'rganilib, mavjud vaziyatdan kelib chiqqan holda zarur amaliy yordam ko'rsatiladi. O'zbekistonga qaytish imkoniyati bo'lmagan hollarda belgilangan tartib asosida transport xarajatlarini qoplash bo'yicha ham ko'mak ko'rsatiladi. Murojaatlar uchun kol markaz +7 kodi bilan 499 230 0032, +7 kodi bilan 499 230 0076. Migratsiya agentligi Rossiyada bo'lib O'zbekistonga qaytishda moliyaviy yoki jiddiy qiyinchiliklarga duch kelgan fuqarolarni yordam so'rab murojaat qilishga chaqirmoqda. Assalomu alaykum aka-ukalar, opa-singillar. Eshitib olinglar. Kecha 4 ta odam aldandi, bugun 11 ta odam aldanibdi. Aka-ukalar, ogoh bo'linglar. Rossiyada 10 mingdan mashina yo'q O'zbekistonga ketadigan. Avtobus ham olmaydi 10 mingdan. Dokumenti yo'qlar 25 ming olishyapti, dokumenti borlar 15 ming olishyapti O'zbekistonga. Kecha Peterdan 4 ta odamni chaqirib 10 mingdan pulini olib, kartaga o'tkazib olib, yo'q mashina. Keyin 15 mingdan mashina qilib berdik, ketdi. Bugun 11 ta odam chaqirishgan. Aldayotganlar ham hammasi o'zbeklar. Ogoh bo'linglar aka-ukalar. Yana qaytarib aytaman, 10 mingdan Moskvadan mashina yo'q O'zbekistonga. Qayerda arzon sho'rva bo'lsa, asha qarab uchmanglar. Mana hozir ko'chada 11 ta odam o'tiribdi. Hammasi o'zbekistonlik vodiylik bolalar. Aldagan ham vodiylik ekan, o'zimiz Asakadan ekan. Aka-ukalar, yaxshilab quloq solinglar, arzon sho'rvaga uchmanglar. Haqiqiy sho'pirlar 10 mingdan odam olmaydi. Qaytarib aytaman, 10 mingdan deyaptimi? Ayniqsa Peterdan. Moskvaga keling, joy qo'ying zakolat berib. Kelsangiz olib ketamiz deb aldab Moskvaga chaqirishib olyapti, zakolatga kuyyapsizlar. Kecha 4 ta odamga mashina qilib berdik, Qoraqalpoqlik ukamiz olib ketdi Toshkentgacha. Bugun hozir 11 ta odamga mashina kerak. Hammasi aldangan, pulini berib bo'lgan. Bular pulni boshqalar olib maza qilyapti, keyin puli yo'q paytda mana bechora bo'lib turib, yordam so'rab qiynalib yuribsizlar, ey. Kallani ishlatinglar aka-ukalar, qanaqa bu? Bilet 30 mingdan oshib ketgan payt 10 mingdan bir odam oladimi? Shuni tarqatib olinglar hammaga, aldanishmasin bunaqa mashinniklarga. Agarda siz Moskva, Moskovskiy oblastida bo'ladigan bo'lsangiz, bu video sizlarga tegishli. Oxirigacha ko'ringlar, ogoh bo'linglar. Vahima qilish niyatim yo'q. 1-sentyabrdan boshlab, agarda siz 90 kundan oshiq yurmoqchi bo'lsangiz, ya'ni ishlamoqchi bo'lsangiz, patent orqali yoki o'qimoqchi bo'lsangiz, sizda Amina ilovasi kerak bo'ladi. Do'stlar, Amina ilovasi bilasizlar, registratsiya hisobida oldilari hamma qog'ozli registratsiya qilardi. Hozirgi kunda birinchi patent asosida yurganlar registratsiyani Aminaga almashtirildi. Undan keyin mana hozir studentlar ham shu holatga tushdi. Do'stlar, buning uchun oldindan nima qilib qo'yish kerak? Agar sizlarda bu qizil karta bo'lmaydigan bo'lsa, ya'ni troyka bo'lmaydigan bo'lsa, Moskovskiy va sizlarga dehqoncha qilib tushuntiraman, yashil karta deymiz hammamiz, o'rganib qolganmiz. Yashil kartalar bo'lmaydigan bo'lsa, hozirdan borib bemalol shularni topshirib qo'ysalar 1-sentyabr tayyor bo'ladi, olib kelsanglar ham bo'ladi. Bu videoni barcha musofirlar tarqatib qo'yinglar, sizlarga foydali bo'ladigan umiddaman. Mayli, negativ yo'qsanglar ham biz rozimiz. Hammagilarni biz obunachilarimiz bor, like bosib qo'llab-quvvatlab yurgan odamlar. Gaplashamiz. Rossiyada yurgan aka-ukalar, men shu fikrga keldimki, shu 3-4 kunning ichida ijtimoiy tarmoqlarni kuzatyapmanki, har xil dahshatli shu reydlar bo'layotganini ko'rib kuzatib boryapman. Bundan buyog'iga Rossiyada ishlash juda ham qiyin bo'lib boryapti. Lutchi boshqa davlatlarga ishlashga ketish kerakmikan deb o'ylab qoldim. Sabab hammada kimimiz joyida bo'lsa ham pasportni qo'ldan olib, proverka qilamiz deb olib ketib 5-6 soat tikka turg'izib qo'yapti. Men o'sha shunday fikrga keldim. Sizlar qanaqa fikrdasizlar? Albatta fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Shu videoga bittadan like bosib qo'yishni unutmang.